Ben 5 günden beri uxlaganim yok. Ko'chaga chiqa olmayapman. Hech kimim yok. Yaqinda ota-onam yo'q o'tganman. Yig'lagan paytda jim qilgin. Men o'ynab turgin, men o'ynab turgin, jim bo'lgin, o'ynab tur. Qara jim qilgin, qo'lingni berib turgin, keyin olamiz. Keyin ola olmaysiz. Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Quyidagi kelgan savolga javob beramiz. Sevinç opa, mening ahvolim juda ham og'ir. Umuman uxlamagan odamni ko'rganmisiz? Men 5 kundan beri uxlaganim yo'q. Sababini aytsam, siz meni yomon ko'rib ketishingiz mumkin. Bir oy davomida to'xtovsiz ekspert o'yinini o'ynadim. Ancha-muncha pulimni yo'qotdim. Bunga sabab bo'lgan hayotimdagi og'ir voqealarni aytib berishim mumkin. Ammo ayta olmayman. Chunki o'zim aybdorman. Menga yordam bering. Ko'chaga chiqa olmayapman. Hech kimim yo'q. Yaqinda ota-onam yo'qotganman. Ovqat yeyishdan ham qo'rqib qoldim. Xbet o'yinidan shunaqa holatga tushish mumkinmi, Zemin Sopa? Bunaqa bo'lishini bilganimda men bu o'yinni o'ynamasdim. Javob berish ancha mushkul. Xbet o'yini bo'ladimi, boshqa o'yinlar bo'ladimi? Bu bitta joyda o'tirgan holatingizda, mana shu yerda o'tiribsiz. Juda ham katta hissiyot ichiga kiryapsiz. Tana u hissiyotlarni yeb, u hissiyotlarini tana o'zida his qilib, tana o'zida sizga ishlab chiqarib va yana tiklanishga ulgurmaydi. Aytaylik, shu XBet o'yinida hozir ani yutadi, hozir ani u bo'ladi, hozir men ozgina qoldi, birinchi bo'laman. Hozir yutqizdim. Yutqizgandan keyin ahvolim chatoq. Yo, baribir yutaman. Baribir o'sha pulni hozir topish imkoniyatim bor. Yana o'ynayman, yana o'qilaman, yana bu qilaman. Noreal dunyodagi insonni endi hamma funksiyalari, tana funksiyalari, kognitiv funksiyalar, tana funksiyalari, kognitiv funksiyalar, hissiyotlar hammasi endi bir patologik ko'rinishga keladi. Hurmatli ota-onalar, mening bolam o'yindan turmaydi. Mening o'g'lim tinimsiz o'yin o'ynaydi deganda sizga savol beraman. Qana qilib o'ynaydi? Mana shu matoh borki o'ynaydi. Mana shu qo'lida borki o'ynaydi. Lekin men uni o'rganish uchun olib berdim, o'qish uchun olib berdim. O'qish uchun kitob kerak, ruchka kerak. O'qish uchun istak kerak. Bola yig'lagan paytda jim qilgin, men o'ynab turgin, men o'ynab turgin, jim bo'lgin, o'ynab tur. Qara jim qilgin, qo'lingni berib turgin, keyin olamiz. Keyin ola olmaysiz. O'smir o'qiyapman, mana shu menga kerak. O'shani ichiga fayl tashlab berar ekan, o'shani ichida o'qib yuraman. Bunaqa aldovlarga ishonmang. Endi o'zini aldash haqida. Men o'sha o'yin bu kiber sport. Kiber sport bilan juda ko'plar shug'ullanadi. Kiber sport bo'yicha boy bo'lganlar bor. Kiber sport bo'yicha miyani chaqlab, keyin xotirani chaqlab, keyin o'qishga kirsa bo'ladi. Bu hammasi yo'l bu. Endi XBet o'yinidan keyingi qo'rquv vahimalardan chiqarsan chog'ir. Umuman u narkotik. Undan chiqarish, u qo'rquv vahima, u o'sha ko'zga ko'ringandek bo'lishi, yutqizgandagi xafagarchilik, undan keyingi depressiya, undan keyingi yana azartlikda xumorlari ulardan chiqarish. Endi ikki barobar og'ir. Ham qo'rquv vahima o'lim hissiyoti, ham xavotir hissiyoti,
ham o'sha suzganlarning hisobiga depressiyani bilan ishlashga to'g'ri keladi. Hoy. Sos rejimi. To'xtang. Stop knopkasini bosing. Xbet o'yini nafaqat oilalarda mashina sotilib ketishiga, uy sotilib ketishiga sabab bo'ladi. U sizni miyangizdagi katta funksiyalarni jarohatlanishiga olib keladi. Miyani jarohatidan biz chiqarib ololmaymizki. Hurmatli suhbatdoshim. Baribir umid, ishonch ozgina bo'lsa ham bizda bor. Sizga yordam berish istagimiz bor. Sizga yordam berish xohishimiz bor. Ammo qo'limizdan keladigan ish ko'p emas. Sizga bog'liq. Murojaat qiling. 90-lik 944-46-12. 90-lik 3-9-22-89 va bizning YouTube kanalimizni a'zosiga aylaning. Tugmachani bosing. Telegram, Instagram, Facebook hamda doktorsevinson.uz veb sahifamizni doimiy muxlisiga aylaning. Biz siz bilanmiz. Sizning oilangizni g'ami bizning xizmatimizda va ko'magimizda. Murojaat qiling.